Nimaga sochimga hech kim qaramayapti? Tupurklab gellab kelgandim. Nimaga kamar taqmadim o'zi, shimim tushib ketyapti. Baribir sochimga hech kim qaramayapti. Mayli-da. Jonim, menga turmushga chiqishga rozimisiz? Yo'qolay transformer. Tak, 1 million dollar oylik olsam qanday tursam ekan? Mana unday tursammikan? Yo, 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 yo. Mana bunda o'tirsammikan? Yo, mana shunday turaveray, boylarga yarashadi. Qara o'g'lim, 1 kilo kartoshka olasan, 1 litr yog' olasan, esingdan chiqmaydimi? To'g'ri, soat 10 bo'ldi, hali ham yotibsanmi molga o'xshab? Yana ozgina yoting. Ketmonni dastasi bilan qo'yib, qo'yib olsangda yotgan joyida bor-ku. Nigora kelganmikan? Nigora, men seni sevaman. Nigora, eshityapsanmi? Voy, Nigoraga uylangandim, yeb qo'yibman-da. Ichib bo'lganingdan keyin bakalashkani tashlavorma, makulaturaga topshiramiz. Ha, xo'p. Menga qara, tushunyapsanmi? O'yindan keyin hamma bakalashkani yig'ib sotadigan bo'lsak, boyib milliarder bo'lib ketamiz, tushunyapsanmi? Ovqat buyurtirganimga 1 soat bo'ldi. Hammasini ishdan bo'shataman, qarab tursin. Hokim buva kutib qoldi. Tezroq bo'lmaysanlarmi? Qimmat-qimmat ovqatlarni olib kel, tez bo'l. Voy. Abdusator qalaysan? Ha, kalbosh yaxshimisan? Kal degan tilingga nosti qilib o'lgur. Aka, sudyani ko'rmadingizmi? O'zini o'zi qidirib yuribdimi? Sovuq tushdi-ya. Ha, kechqurun futbol bo'lgandan keyin shuda. 8 bo'libdi-yu, serialim o'tib ketadi hozir. Ha, mayli. Futboldan keyin ko'raman. Koptokni o'zbeklarga o'xshab qizg'onmasdan bir-birlaringga oshirib o'ynalaring. Tushundilaringmi? Kalboshim haqqi yutamiz, ishoninglar. Aka, biz bu yoqdamiz. Yo'q, ofitsiant, ikkita shashlik qo'yib yubor, tez bo'l. Har doimgidaymi? Ha, shunday ikkita shashlikni liposhkani orasiga qo'yib sovar, salafanga solib bo'ptimi? Qornim ochib ketdi. Ana bolani qarang, menikidek futbolka kiyibdi. Bu yerda hammani futbolkasi shunaqaku ovsar. Olim aka, o'rningizdan turmasangiz bitta jentra berishmas ekan, turing. Mani dadam yuqorida ishlaydilar. Kranda ishlaydimi? Ha, qayerdan bilding? Bolajonlar, kimdan os bor? Aka, topsangiz menga ham bering. Bo'ldi, gap yo'q, san nima ko'zing olaytiryapsan, tur yo'qol. Qani aka, ilohi amin. Maykani qayerdan olding? Turkiyadan tog'am jo'natgan. Qo'ysaychi. Ey, boray, tarqalay. Maykani qayerdan olding rostdan ham? Turkiyadan tog'am dedim-ku. Orqada tog'ang o'tiribdi, aldama. Vau! Vau! Shashligimni olib kelmaysanmi? Urra, gol! Endi hojatga chiqib ketsam ham bo'ladi, bemalol. Oyligimni oshirmasangiz o'rtamizdagi munosabatni hammaga aytaman. Qayerdan ham ilakishdim senga,